Bo'ldi yana? Erimga yoqmay qoldim manimcha. Men bilan ajrashmoqchi. Ering kelganda xo'mrayib kutib olasan, deb kulib kutib olgin, boshqatdan sevib qoladi sani. A? Yaxshi keldingiz, badasi tuzukmisiz? Ha, san bilan gaplashib olishimiz kerak. Qayerqa shoshmasiz, o'tiring oldin, keyin gaplashamiz, yuring. Adasi bir kun Karam cho'milishga borib, yechinib yechinib degan qoldi. Ichingga havo sokin kirib olmaganmi? Yo'q, jinimisiz. Boshqachasan lekin bugun. Adasi, ko'chada suvlarda yurib kelyapsiz. Muzdekini Achakvada mojito freshlarni ichib oling. To'g'risini ayt, nima chakding? Xotin, san bilan bir yil yashab ko'rdik. Xo'sh. Bir-birimizga to'g'ri kelmadik demoqchi edim, lekin adashgan ekanman. Onasi, yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizmi? Ovqatingizni suzib qo'yganman, kirib yeb oling. Rahmat. Oyjon, o'rtoqlarim aytuvdi-da, ering bilan yaxshi yashashni xohlasang, kulib kutib olgin deyishudi. Siz nimaga kulib kutib olmayapsiz? Bitta tug'guncha kulib kutib olasiz. Keyin ularni o'zi kuladi. Adasi.